Hozir o'sha videoni o'chirib, Tayla degan insonlari bilan aloqaga chiqdim. Hamilyonga o'xshab sirasi o'zgarib oldi. Aka, bizlar noto'g'ri tushundingiz. Nima keragi bor pulga o'rgatilayotgan narsani bepul o'rgatib, bizlar tirikchiligimiz shuni ustidan, shuni orqasidan pul topamiz. Siz ham normalni soqqani qilsangiz bo'lardi. Kerak emasdi shuni videosini chiqarish, o'rgatish. Jigarlarim, mayli ha, kim kimni qandayligini yaxshi biladi. Men chiqargan bo'lsam videoni chiqardim, endi buni foydasi yo'q, men videoni o'chirib taylamayman. Sababi mana shu videoni orqasidan ko'pchiliklar akajon sizga rahmat, shu sizni videongizni ko'rib akkaunt ochishni o'rgandik, mana video qo'yishni boshladik, xudo xohlasa monetizatsiyasini ham yo'qib olamiz, pul ishlasak. Katta rahmat sizlarga deb rahmatini aytyapti kommentariyada. Вообще naval insonlar rahmat aytgan, jonlari sog' bo'lsin, ko'pchiliklar duo qilgan mana. Poddeshka ham qilyapti, layk, podpiska bosib, guringi yo'q u narsaga. Lekin men boshqa insonlarga ham aytmoqchiman, hali telefonni orqasidan sakrab вообще tutaman, rasvo qilaman, problema qilaman. Voy, men surxondaryolikman, surxondaryolik. Gaping bormi, so'zing bormi, yozma kommentariya. Adresimni aytdim, Surxondaryo viloyat Muzrabot tumani, Mehnatobod mahalla 44-chi uy. Telefonni orqasidan sakramadi, ke oldimga, nima xusumating bor, nima gaping, nima so'zing bor, ke oldimga kelib gapirgin. Haqoyna yo qarindosh yo birodar, mana shunday qilding deb. Hech qachon telefonni orqasidan katta ketmagin. Birovga yordaming tekmaydimi, birovga yomonlik ham qilmagin. Sanlar baribir tushunmaysanlarda savob nimaligini. Bu dunyoga qanchadir vaqtim bordir, umrim bordir, yashayman, o'laman, ketaman. Mana shu qilgan savoblarim mani orqamdan boradi. Men mana shu narsaga ishonaman. Mayli bu dunyoga menga nima deydi, yaxshilik bo'lmasa yoki poddeshka bo'lmasa, u dunyoga albatta bo'ladi. Men shuni bilaman. Men dakansa odamlarga qo'limdan kelganicha yaxshilik qilaveraman, o'rgataman, bilgan narsamni o'rgatib ketaveraman, mana foydasi yo'q. Meni to'xtatish qiyin. U borib tutaman, rasvo qilaman deydigan insonlar. Kebir ikkita, oldinga bir ikkita normalni baquvvatroq insonni olib kelgin. Bir nasl kelib qo'shib olib ketsin sani ko'tarib ketishga. Faqat oldinga kelib gapirgin. Boshqa gapim yo'q, garo.